Sparka savdo bo'lajak bu tini. 2013 ekan. Qanchaga ketdi? 46 million 2013 yil Spark ketdi. Ha, 11 yil bu, ha? 11. Yana stir oldu naqd üstünde. Radnoya da. Родной bir ya. Zo'r. Nasib qilsin deydi-ku yaxshi kunlar. Olib satarlar oldik şimdi. Olib satarlar oldik. Yana shunday baholab o'tdi Sparklar. Assalomu alaykum barcha bizani kanalni kuzatuvchilar, bizani подписчик lar, do'stlar. Urganch mashina bozoridamiz. Bugun 8 fevral haftani bozor kuni. Bugungi narx navolar bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, bizani qo'llab-quvvatlab tursangizlar, biza xizmatdan shunday videolarni chiqarib borarmiz. Ko'rib tomosha qilarmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ysangiz arzon mashinalarni chiqaramiz. Instagram kanalimiz bor. Shuni o'tib подписка bo'lib qo'ysangizlar arzon mashinalarni shuni tashlab boramiz. Asa boshladik, ko'rib tomosha qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha egalardan tushirsak bo'lib ko'ramiz. Boshladik biz. Do'stlar, подписчик lar bu videomizda bo'ladi, Spark narxlari bo'ladi. Sparklardan tushiramiz, qo'ldan kelgancha egalardan qarab tushiramiz. Asa boshladik, ko'rib tomosha qilaverasizlar. Shu Sparkka savdo bo'lajak bo'lib turibdi o'xshaydi. Ko'ramiz, savdo bo'lsa olib boramiz video. Spark yilichimi? 2014 yil родной краска mi? Bir крыло bu. Ha? Motor ходовой. Zo'roq, ha? Bosh balonlar qo'yib turadi. Klapon ochilmabdi. 2014 ikkinchi pozitsiya. Пробег necha bo'ldi? 200 mingmi? 200 ming bo'libdi yana. Salon ham аккуратный ekan. Endi tuzadilar bular. Yana mashinamiz. Pulini necha deymiz pulini? Necha? 63 million. 55 larga to'g'ri keladi. 60 mi? Ha, bittaga 60 ha. Telefon nomeri aytib beringlar. Var. 91 91 da 420 420 35 68. 35 68 variant. Bor, har xil variant yetar etmasa. Договор? Договор ham bor. Necha bilan olib? Kvartir Necha bilan olib kela oladi? 10 bilan. 10 bilan. 1 yil 2 yil farqi yo'q. Kelishgan holda ketaveradi. Ana. Договор ga qarab olsangizlar 10 million bilan договор ham beradi ekan. Ko'rasiz. Pullaringiz yetmasa 1-2 oy turib ham beradi. Shunday variantlari bor. Bilan qaraymiz hozir. Egalardan bo'lsa egalardan tushiramiz. Spark 2011 yil ekan. Родной краска mi? Mayda chuyda bor. Mayda chuyda bor, ha? Necha foiz? 30-40 foiz bor. Motor ходовой nechik? Нормальный beradi. Yurt turibdi mashina. Yurib turibdi. Yuraveradi u. Birinchi pozitsiya. Hava birinchi pozitsiya. Ha, ishlar 37gacha срок i. ishlar ham Нормальный. bir ximchisga yetib berish kerak ekan. Полный. Ha? Bir odamning oilasini ketadi полный. Ha. Mahkamaga. Pul ham shunga loyiqmi? Matizning bahasi o'zi. Yo'q, ha? Necha so'm? Necha? Bahasi 37 million. 37? Hava. 30ga bitadi shunda. Ya, 1-2 so'm qaytamiz. Necha? 35 mi? 1-2 so'm qaytamiz. Kelaversan olacak odam Ayting nomer. 97 Пробег nechadimi? 270. 270 ming yurgan. 97 97 dan 362 38 62. 62. Shunga telefon qilaverasizlar. Shu mashina bilan qiziqsangizlar. 35 dedingiz shunda bitchaki? 37 baho aytdik. 37 qaytib beramiz. 37 million aytadi, ustida ma'qul bo'lsa kelishib beradilar. Yetadi bor, Ko'raverasizlar. Yaxshi rahmat. Sog' bo'ling. Договор bermaysizmi buni? Beramiz. Necha bilan? 5 mi? 8 million bo'lsa, 5 emasdan. 8 bilan договор beradilar ekan. Ha, ko'raverasiz. 6 million bo'lsa ham beraveramiz. 6 bilan ham договор beradi ekan. 6 millioningiz bo'lsa, Mashalomonda bilsangizlar, Yana beraverasizlar. 6 million. Pulsiz bir pasport pulsiz ha? Ova. Bir pulsiz bir so'msiz ham berib beradi ekan. Pasportingiz bo'lsa bo'ldi ekan. Prava shartmi? Prava. Prava shartmi? Prava ham shart emas ekan. Ya qizilga tushmagan bo'lsa bo'ldi. Ana, unatib qolmasangiz bo'ladi. Spark Egadan do'stlar 2014-yil ekan. Bir qo'l o'zlaringiznikimi? Ova. O'zlaringiz yozib olgansizlar. Краска bunda. Kapot bilan kirelda bor. Kapot krilla bor. Motor ходовойda gap so'z yo'q ha? Yo'q. Nechan yurdi? 136 ming. 136 ming ekan пробег. 3 mi bu ya 3 atganmisizlar? Nasi yo'q ekan. Дуга si yo'q ekan. Yana salonning ko'rinishi. Mashinamiz 2 3 pozitsiya. Ko'pisida дуга kelmaydi ekan, lan bular. Metan bor. Puli puli. 65 ta tutma. 65 aytilishi. Qancha bo'lsa berasan? 50? 60 mi? 60 million bo'lsa beradi ekan. Telefon nomeringni aytib ber. 99 dan 162 662. Ha, 662 98 71. 98 71. Varianti bormi? To'kanoq. Neni mashina? Shipper ega yuraverasizlar. Ma'qul bo'lsa, yana beradi ekan shu baho 60 million. 2014. Краска shu unda bor. Kapot krilla bor. Variant bermaysanmi variant? Ha? Договор. To'kanoq. Spark 2014 egadan ekan. Родной краска mi yo bormi? Bir elning kirelda bor. Boshqalarlar qo'yilgan ekan, ha? Motor ходовой nechki bunda? Gap so'z yo'q ha, garantiya. Garantiyam. Пробег 116. Birinchi pozitsiya 116 ming yuring. Ikkita qo'ygan. Ha, metani 22 da qo'yibdilar ekan. Чехол lar ham normal ekan buni. Metan 22 deydi. Видеорегистратор ishlatibmi? Pulichi endi buni puli. Eng qiziqli joyi. 65 million aytamiz. 65 million aytiladi. Az az kelishamiz. Necha endi u? 60 ming bitsak. 60 dan oshsa beramiz. Ha, 60 dan oshsam. Telefon nomer 97 bo'ladi. 97 dan 452 452 27 43. 27 43. Variant nechmi? Naqadar? Только naqdmi? Neni mashinada? Kanka. Hanka ega do'stlar ko'raverasizlar. Ma'qul bo'lsa ustunda kelishib beradilar. Spark 2011 Mansur Info. Info. Родной краска si? Ha, bu dedik-ku. Краска bor. Nelerda bor? 20% bormi? Ava, 20-30% bor. 20-30% bor ekan. Motor ходовой zo'rmi? Ha, buni tuning ham tushiradi o'xshaydi. Mesrullah yana defektorlar, iberlar обшивка bu. O'zini цвет ida yana. Кожа. Кожа ni цвет ida urib o'tdilar. Пробег necha bo'ldi buni? Пробег 176. 176 ming yurgan. Puli Puli 48 million aytiladi. Kelishib beriladi ustunda. Barter bor договорный. Krediti chiqadi lekin. Kreditdan necha bilan chiqarsa bo'ladi? Krediti bu notariusga inson to'lasa bo'ldi. Necha so'm bo'ladi? 7-8 million. 7-8 million. O'zi naqdda bo'lsa necha savob berasizlar? Naqdda bo'lsa 43 million bo'lsa beraman. 43. Telefon nomeri aytib bering. 97 lekin. 97 dan 791 791 09 94. 09 94. Ana shunday variantlari bor ekan, telefon qilib boshqa ma'lumotlarni o'zini olaverasizlar. Nechik variant qilsa bo'ladi. Matiz pulmi ekan, ha. Agar ma'qul bo'lsa, kelishadi. Ishlab turibdi. Get Peter. Moskvami? Turkiya. Spark 2014 yil родной краска mi bu? Ya bormi? Ozgina bor. Ozgina va nerinde? Benzin ekan bu? Benzin bor. Kam yurgan bunda bu. 102 ming. Bo'sh palonlar ko'rsan paket ha. Birinchi pozitsiya. Мясорубка bo'ladi bu. Nechani yurdi ha 102 ming deding ha. Yana salonni ko'rinishi bo'lib bor ekan. Chexol o'ziniki родной. Puli necha desam buni? 68 million aytiladi. Kecha necha bo'lsa berasan? 65? Voy. Qimmatroq emas. Ayt nomeringni aytib ber. 97 97 dan 512 512 01 52. 01 52 varianti bormi? Ya to'g'ri naqd. Necha bilan chiqadi? Ben şu an tushuntirib. Ha sen bilmaysan. Ozyak odam bo'lsa bankka borib beraverasizlar. Beraverasizlar, yana ma'qul bo'lsa telefonlashib mashinani ko'rib kelishib qolaverasizlar. Spark egadan do'stlar 2016-yil ekan. Родной красками? Ya bormi? Ha, shuda bor ekan. Kanyer родной ekan mashina. Bosh balonlar qo'yilgan, ay. Motor ходовой nechchi bunda? Пробег 90 ming yurdimi? Uchinchi pozitsiya. 3 polada nomerlarniki. 90 ming пробег. 2016-yil. Аккуратный ekan mashina. Ajoyib turdi. Egalar kam. Ega kam, ega. Puli necha deysiz buni? 75 aytiladi. Kelsa girsa ekan. Kelishadi. 70 dan pastga to'g'ri kelimi? 70 ni o'zimi? Ayting nomer. 70 million bo'lsa berasiz. 90 dan 438 82 84 variant qilsa bo'ladimi? Ha, neni mashina? Shavatni mashina egadan. Договор ham berasizmi? Договор dan boshqasi bor. Договор dan boshqa. Barter ham qilasiz? Ha, ko'raverasizlar. Bozorda bugun mashina kam. Avvalgi bozor isholar to'lib ketadi. Bu bozor kam. Kommentariya o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Qimmatmi yo arzonlab qotyapmi mashinalar? Avvalgi bozordan arzonmi, qimmatmi ko'ramiz. Spark 2013 avtomat korobka ekan. Avtomat qarab yurganlar uchun yana. Родной краска qilib, Kirayozda bor. Krelda bormi? Yana avtomat. Defektlar qo'yilgan. Chexollari bor yana. Nechani yurdi bu? 145 mingmi? 145 ming. 145 ming пробег ekan. Puli necha deysiz buni? 70 60 berasizmi shuni? 68 beraman. 68 mi? O, toza motor. Ha, toza motor, ha? Toza motor. Ayting nomeringizni aytib bering. 97lik 97 dan 525 525 70 10. 70 10. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Variant qilasiz, ha? Farqi yo'q. Договор ham berasizmi? Договорчик lar aytib aytamiz. Necha bilan chiqarsa bo'ladimi? Bilaman, bir yarim pulni so'rar. Ha. Ko'raverasizlar договор da, siz договор ham chiqarib beraveradilar. Bo'lmasa bankka kredit olsa. Bankka necha bilan olsa bo'ladimi? Shu bankka borib baholatib ko'rish kerak Hali bilmaysiz, mashinani. ha. Ava, bankka borib. Ko'raverasizlar, ish qilib variant qilib beradilar. Yarim pul olsa amallasa oladi deb qo'yib. Ko'raverasizlar. Endi iloji boricha naql qiladi. Naq asosida foiz minmaydi. Ne asosida usti jalli minib ketadi. Bo'lsa narx olgan yaxshi. Narx olgan Narxi yaxshi. Ko'raverasizlar do'stlar. Bizani fikrimiz narx olganlaringiz yaxshi. 2015-yil avtomat korobka ekan. 80 millionga bersak 75 ga so'rab turibdilar. 2015 yurgan пробег ini bilmayman, odam ko'p. 2015-yil avtomat korobka ekan. Родной краска. Родной, hammasi ekan родной. Bir qo'laq o'zlaringiz yozilib olin. Birlik motor, gaz boyna. Пробег necha bo'ldi buni? 89. 89 ming yurgan. Avtomat korobkalar bo'lsa yana. Avtomat korobka egadan do'stlar. Assalomu alaykum. Mana ichini salonni ko'rinishi. Necha so'radingiz usta? Hang? Soramadık abi. 70'e soralım dedik ama Ha 70'e so'radilarmi hang? Bermadingiz. Bermadi. Necha? 80 80. Bu bitchaki. Bitchaki. Ayting nomeringizni. 87lik. 87 dan 502 502 68 68 22. 22. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Endi mashina bu? Hanka. Hanka. Egadan do'stlar. Родной краска deydi endi o'zingiz ham bir tekshirtirib olaverasizlar. Ma'qul bo'lsa. Buni variant olib berasizmi yo kuru naqdmi? Naqd ang. Puli yetmasa masalan, kelishsangiz bir 20-30 millionim yetmaydi, bir oy 2 oy turib bersa, Bo'ladi. turib berasang, shuning qarashini ham qilib beradi ekan. Agar pulingiz kam bo'lsa, endi bir oy, 2 oymi, 3 oyda bir yerdan keladigan pulingiz bo'lsa, mana turib beraman dedi. Ustuna foizini ham minmaydi. Ko'raverasizlar, uning variant ham qilib beraman deydi yana. Egalardan do'stlar, avtomat. Spark 2014-yil. Родной красками? Bir-birinde bor. Сейчас. Boy. Necha foiz? Dört detalında bor. Motor ходовой Motor açılma, ходовой zo'r. zo'r rang. Ushbalonlar bor ekan. Пробег necha bo'ldi buni? 272. Halal. 272 mingmi? Aptol 27 motor açılma. Motor. Bir novomi? 60 son. Eşitde bor, yüzünde bor. Hang, bor ekan, hang shu. Eşitde Chatnab. Probek 272. Puli necha deysiz buni? 2000. Ha? Puli Pul 60 da tur. 60 million Hava. kelishib beradilar. Variant qilasizmi? Qilamiz. Ayting nomeringizni. 99'da 99 dan 977 977 76 00. 76 00. Telefon qilaverasizlar, variant ham qilib beradi, pulni ham kelishib beradilar. Sog' bo'ling.